Mana ishimiz ham davom qilyapti, tugay deb qoldi. Yangi g'oya, hali bunaqa реальный rasmni 3D qilib chiqarish oshxonaga bu yangilik qildik. Xudo xohlasa, ishlarni tugatamiz. Hozir laki hali sepilmagan buni. Mana katta usta. Rahmat. Va yana bitta katta usta, ikkita usta. Bu ishi trendga chiqarmoqchimizda, короче. Mana shuni endi boshladik. Hozir mana shunaqa oshxonaga, mevachi va mehmonxonalarga katta qilib bunaqa dengiz, chaqmoq, kema, keyin tog'lar, qushlar реальный. Mana internetdan olingan foto suratlar bo'ladi. O'shalarni реальный chiqarib berishga harakat qilib, o'shanaqa ish trendga chiqarishga harakat qilmoqchimiz. Chin yurakdan, ha, bel bog'lab. Shuni yo'lga qo'ymoqchi. Shuning uchun ha.